Xayolingdan chiqar. Iya, kelibsan-da. Anchadan beri kutgandim. Syurpriz bo'lsin debsan-da, Snapper. Avvalroq aytishing kerak edi. Xo'p, Bill. Bu nega? Jonli efirdami? Kamerani to'g'rila, Snapper. Bo'la qol. Bizning yangi videomiz Shundo nomlanadi. Ha? Bu bola nimalar deyapti? Qandoq qilib oddiy odamni jangda yengish mumkin?